Ketdik, qo'l bir o'ynaymiz. E, Nilufar. Ha. Yomon tegdi lekin. To'xta, E, senlar nimaga Nilufar? E, Dilnoz. Shahboz, otma. E, Dilnoz. Basharangni buzaman hozir. E. E, kim maqsad shu tortaman? E, man sirpanmay, dadam Rossiyadan olib kelganlar. Bo'lmasa san tort. Ke, ke. E, buncha og'irsan. Tort, tort. Dilnoz, qara, traktor izi qildim. Voy, qanday qilding? Ko'rmayapsan, oyog'imdan qilyapman. E, jinni. Voy Erkan, abu mekin please qilib qo'yibsan? Qoch. Ana. O'xshadi. Ha, mollar. Qo'ng'iroq chalinganga necha minut bo'ldi? 5 minut bo'ldi. Qani hammang darsga kir. Nima mana soch? Nima mana jumbosh, a? Necha marta aytdim man senga soching olib kel, olib kel, olib kel deb, a? Agar ertaga ham olib kelmasang, o'zim seni sochlaringni qaychilab tashlayman, tushundingmi? Hey! Nima bu ahvol? Onangni uyida yuribsanmi? Va bu o'quv dargohi tur joyingni, tur joyingni tozalab kel. Jumayeva, assalomu alaykum. Ikkita o'quvchingizni bering, tashqariga qorlarni tozalaylik. Qor tozalashga turayib keling, sotaqo'zi. Bor. Qumni ana shu yerga sepinglar, ana shu yo'lakcha erisin. Men hozir qor tozalaylik olib kelaman. Men ushlayman, san sep, ke. Bo'l, bo'l, bo'l. E, stadion quribdimi? Ha, qo'lga futbol o'ynaymiz. Ketdik, ketdik. E, ustoz aytdilar, jismoniy tarbiya sinfda bo'lar ekan. Stadion qor ekan. E, ketdik, zamonlar bo'lgancha qor bo'ra o'ynab kelamiz. Davra. Yoshlik.